Nima bo'lyapti? 10 ming so'm berasiz. Nima? Zonti ushlab turgani. Kerak emas. Kerak emasmi? Ketavering. Ha. Добро. 10 ming so'm berasiz. Zonti ushlab turdimi? 10 ming so'm bering. Nima qilay? Zonti ushlab turganing 10 ming so'm bering. G'alati. Ha. 10 ming so'm berasiz, aka. Ne 10 ming so'm? Zonti ushlab turdimi? Nimaga? Nima, nima? 10 ming so'm berasiz. Zonti turganingizga. Instagram qo'yaman.